Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlar. 7 million 400 ming so'm evaziga 17 ot kuchli motoblok olgan bo'larmidingiz? Albatta, kami bor kelishtirib, arzon narxlarda qilib beramiz. 7 million 400 ming so'm kami bor optim narxlarda qilib kelishtirib beramiz. Albatta, 17 ot kuchli 1 yildan garantiyalari bor. Texa firmani Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan motoblogi bo'ladi akalar. Xo'p, oldi tomonida juda ham chiroyli qilib ishlangan LED faralari bilan jihozlangan. Xo'p, statorli varianti kalitda akalar yarimtada zavodit oladi. Oldi tomonida zavodnoylarigacha bor. Zavodnoylardan bemalol tortib yurg'izsa bo'ladigan joyi. Balonlari 512 yaxshi yumshoq balonlardan qo'yilgan akalar. Xo'p, yoqilg'i turi akalar benzin baklari 5 litrli bo'ladi. Soatiga 0.5 litrdan 8-900 gramgacha benzin rasxod qilib beradi. Xo'p, oldiga akalar 2tadan, orqaga 1tadan skoruslari bor. Mana teva tomonni bemalol egrovga qilsalaring bo'ladi. Xo'p, rolini pastga balandga o'zingizlarni bo'ylaringizga moslab turib, pastga balandga tushirib ishlatsa ham bo'ladi. Xo'p, orqa tomonida qishloq xo'jaligiga suv nasos, karcher apparatlari va jatgalarni ulab bemalol ishlatsa bo'ladigan joyi. Xo'p, pastki tomondagi redektori ham juda ham baquvvat hamda mustahkam qilib ishlangan, sizga juda ham zo'r xizmat qilib beradi. Aytib o'tganimdek, 913 ot kuchli benzinli motoblokni puliga 17 ot kuchli motoblok olish imkoniyati bor. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranda pastida nomerlarni qo'llariga ketyapmiz. Bemalol kelib, agroservis do'konlaridan xarid qilishingiz mumkin. 7 million 400 ming so'm albatta kami bor kelishtirib, arzon narxlarda qilib beramiz. 17 ot kuchli motoblok komplektda 5 qatordan 10 qator freza hamda orqada tormozlar va ichida dokumentlarigacha, kulishlarigacha bor. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilinglar, xohlaganlar yig'ilgan, xohlaganlar yashil holda ham bemalol xarid qilib oladigan joyi. Xo'p, bundan tashqari boshqa turdagi 7, 9, 15 ot kuchli motoblokdan hammasidan bor, bemalol kelib, bulardan ham xarid qilib olishingiz mumkin.